O'zbek adabiyotshunosi akademik Naim Fotihovich Karimov 1932 yil 12-dekabrda Toshkent shahrida ziyoli oilasida tavallud topgan edi. Buyuk olim, chin ma'nodagi inson Naim Karimov universitetni tugatgach Alisher Navoiy nomidagi til va adabiyot institutida o'z faoliyatini boshlaydi. Umrining so'nggi kuniga qadar o'zining ijodiy va ilmiy faoliyatini bu dargoh bilan bog'lagan olim o'nlab kitoblar, yuzlab maqolalar yaratdi. O'zidan yuksak ilmiy maktab qoldirdi. Bunga fan va tarix ko'rsatuvida akademik Naim Fotihovich Karimovning o'ziga xos ilmiy maktabi tarixi va buguniga to'xtalamiz. 20-asr insoniyat tarixidagi eng ulug' asrlardan biri. Bu asrda qanchalik ko'p qon to'kilgan, qanchalik nohaqliklar va adolatsizliklar ro'y bergan bo'lmasin, insoniyat xuddi shu asrda kelajak sari katta qadam tashladi. Bu asrda sodir bo'lgan barcha voqealar insoniyat tarixining ajramas tarkibi. 20-asr o'zbek adabiyoti xalq va jamiyatni o'z ortidan yetaklab, ularni hurriyat va milliy taraqqiyot manzillariga olib borishga intildi va bu intilishda muayyan yutuqlarga erishdi. Naim Karimov. Akademik Naim Karimov deganda biz o'zbek ilmida, xususan adabiyotshunosligida butun bir davrni tushunamiz. Naim Karimov adabiyotga 60-yinchi yillarning boshlaridan kirib kelgan. Bu degani u kishi 65-70 yil ilmda yashadilar, ijod qildilar. Endi Naim akani men 70-yinchi yillardan beri bilaman. Lekin Naim akani oldin bilishdan oldin biz talabaligimizda, hatto maktabdaligimizda Naim akani 1964 yilda chiqqan Hamid Olimjonning Poetik mahorati degan kitobini o'qiganman birinchi. Bu kitob men uchun juda yangilik bo'lgan. Chunki Hamid Olimjon haqida ko'p gap o'qiganmiz. Lekin bu darajada har bir so'ziga, ifodasiga e'tibor berib yozilgan kitob she'riyatni tahlil qilinishi menga juda katta ta'sir qoldirdi. Naim akani Oybekka qilgan yana bitta buyuk xizmati men hozir aytaman. Bilasiz, Qutluqxon romani o'zbek romanchiligining shoh asarlaridan. Agar 5ta buyuk roman bo'lsa, bittasi Qutluqxon. O'tgan kunlar mehrobdan chiqqan desa, bittasi Qutluqxon. Endi shu romanda bitta quroq bor. Quroqni bilasiz, quroq degani boyagi ana endi hozir quroq yo'q, hozirgi avlod quroqni bilmaydi. Hozir hamma olibda bo'lib ketgan, uni anaqa oldin tikilsa, biron yirtilsa quroq qilib tikib qo'yilgan. Ana shu quroq bu yerga kiritilgan Petrov obraz. Naim aka, bu Petrov obrazining tarixiga 37-38 yilda roman tugallangandan keyin yozuvchilar uyushmasida juda katta muhokama bo'ladi, juda jiddiy muhokama bo'ladi. Hozir uni protokollari saqlangan. Naim aka ular bilan juda tanishib chiqqan. O'shanda u vaqtda u birinchi romanning birinchi varianti Petrov mutlaqo yo'q. Shunda gaplar bo'lgan, qanday qilib yo'lchiday oddiy o'zbek mehnatkashi ruslardan bir ilhom olmasi kerak, ruslar o'qitish kerak, unga tarbiyalash kerak degan e'tiroz bo'lgan. Shunda Oybek majbur bo'lib 3,5 bet Petrovni kiritgan. Ya'ni shunday ustalik bilan, endi Oybek katta yozuvchi, ustalik bilan kiritganki, yo'lchi turmadan qaytib kelganda bir joyda xayol surganda xayolida tiklaydi. O'sha turmada uchrashdi, o'ris Petrov degan bilan qildi, gaplashdi, unga gapirdi degan narsa 3,5 bet kiritilgan. Bu joyini ana shu romanni hozir o'qisangiz ham bilish mumkin kiritgan. Shuni Naim Karimov endi nima qildi? Shuni tasavvur qiling. Shu 3,5 betni olib tashlab Qutluqxonni asl holida e'lon qildi. Bu endi bu bunday olimni qo'ldan kelmaydigan gap. Bu faqat ilmiy ish emas, balki ilmiy jasorat. Shuni chiqarib bunga e'tirozlar ham bo'ldi. Oybekni o'zi ruxsat bergan-ku. Oybek tirikligida ham necha marta Qutluqxon nashr qilinganda hammasida Petrov bo'lgan-ku deganda yo'q. Naim aka Petrovsiz e'lon qildi. Endi bu narsa
ay o'ylashingiz mumkin, ana nima bo'pti? Ha, bir yarim bet kirsa kiritdi, olib tashlasa. Yo'q. Yo'lchi obrazining yo'nalishi o'zgaradi. Yo'lchi, agar Petrov turgan romanda yo'lchi inqilobchi, boyagi bolsheviklarning yo'liga yurgan, salkam 5 minutgan bolshevik degan xulosa chiqadi. Naim aka Petrovni olib tashlashi bilan yo'lchi milliy qahramonga aylanadi. Yo'lchi endi o'z xalqining, o'zini o'zbek xalqining, mehnatkashlarining bu o'zining vatanparvarlik, mustaqillik uchun kurashchiga aylanadi. Mana mana shunda bilish mumkin Naim akani tafakkur doirasini. Naim aka mana shu narsani tushungan, keyinchalik men yozganimda juda mendan xursand bo'ldi Naim aka. O'sha Naim akani qilgan ishini men xulosalarini bayon qilib berdim. Ya'ni Petrov olib tashlanganda yo'lchiga yo'lchi birdan o'zgaradi. Bekorga yo'lchi 1916-yilda mardikorlikka qarshi ko'tarilgan isyonda aloq bo'ladi. Lekin shunga qaramasdan uni boyagi Petrov borgani orqasi tiqilgani uchun yo'lchi yaqin endi so'rashingiz mumkin, Oybek nega bunga rozi bo'lgan? Choy iloji yo'q edi. Agar shu 3.5 bet kiritilmaganda qutlug'on e'lon qilmas edi. Balki Oybekning taqdiri ham fojiali bo'lishi mumkin. Shu bilan kiritilib degandan keyin qutlug'on bemalol e'lon qilindi, u nechta tillarga tarjima qilindi va bular hammasi, demak, ana shu holati Oybekning majbur bo'lgani uchun. Lekin Naim Karimov bir bundan ya'ni necha 60 yil o'tgandan keyin vaziyatni eski holatiga keltirdi. Yana qaytar aytaman, hamma olimni qo'ldan kelmaydi. Shu o'zimizda atrofdagilar ham Naim akaga e'tiroz qilganlar bo'ldi. Ay Oybekni o'zi rozi bo'lgan-ku, nega yana olib tashlayapsiz? Yo'q, Naim aka shuni chiqardi. Akademik Naim Karimov qoldirgan ilmiy meros bu juda ulkan meros. Uni har bitta kitobi o'ziga xos bir tadqiqot mahsulidir. Ya'ni bu davrlar o'tdi. Bu davrlar o'tish bilan birga Naim Karimovning o'sha kitoblari, tadqiqotlari eskirdi degan gapni ayta olmaymiz. Sababi u o'sha ilmni mohiyatiga tushdi, o'sha masalani mohiyatiga kirdi. Qaysi davrda bo'lsin, xoh o'sha sovet davrida bo'lsin, xoh mustaqillik davrida bo'lsin, domlaning yozgan maqolalari, kitoblari yashab kelyapti. Sababi shu. Domla o'sha ilmiy metodlar orqali o'sha siymoni nimasiga asarlari mohiyatiga, mazmun mohiyatiga kira oldi. Shakl va mazmunni teng qo'yib ana shularni o'rgana oldi. Shuning uchun ham bu domla qoldirgan meros yashab keladi va men o'ylaymanki, hali juda ham ko'p kelajak avlodlarga, adabiyotshunoslarga bir tadqiqot, o'rganish maktabi bo'lib xizmat qiladi. 20-asr o'zbek adabiyoti yangi o'zbek adabiyoti deb ataldi. Bunga sabab bu davrda xalq va jamiyat hayotining o'ziga xos badiiy tarix yilnomasini boshlab berdi. Masalan, o'zbek adabiyoti tarixini mundoq saralab turib bir gapni aytadi. O'zbek adabiyoti o'zini rivojlanish bosqichida ikkita oltin davrni boshdan kechirdi deydi. Bittasi Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad nomi bilan bog'liq davr bo'lsa, ikkinchisi bu o'sha jadidlar davri bilan bog'liq dedi. Tushunyapsizmi? Jadidlar davri bilan bog'liq oltin davrni bilish uchun, bunday xulosaga kelish uchun tadqiqotchi, ya'ni olim butun boshli adabiyotni bosib o'tgan yo'lni bilish kerak. Yuqoridagi gapim isbotida bu. Domla bilgani uchun ham o'sha ikkita oltin bosqichdan gapiryapti. Biri Navoiy va Bobur nomi bilan bog'liq, ikkinchisi o'sha Behbudiy, Fitrat, Hamza, Qodiriy, Cho'lpon, Avloniy kabi ulug' ma'rifatparvar jadid bobolarimizning nomlari bilan bog'liq. Mana shu xulosaga kelish uchun ana shuncha narsani bilish kerak. Ko'ryapsizmi? Olim odam bir xulosa gapga kelish uchun yuzlab kitoblar o'qigan bo'lish kerak. Yuzlab tadqiqotlarni ko'rgan bo'lish kerak va nihoyatida mana shunday qat'iy va kuchli xulosalarni aytishi mumkin. Domla bag'ri keng inson edi yana. Bag'ri kengligi, bilasizmi, o'sha katta avlodga xos bo'lgan bag'ri kengligi bor. Keyingi paytda yoshlarda biroz ana shu shogirdlarida, bizda avlodlarda ana shunday bag'ri kenglik biroz yetishmayotgandek bo'lib tuyuladi. Aynan o'sha Naim Karimovni, To'ra Mirzayevni, Umarali Normatovni, Begali Qosimov, Ozod Sharafiddinov kabi kattadan katta, ko'pdan ko'p
ustozlarimiz bor va ularni ularni masalan bosib o'tgan hayot yo'lini, shogirdlarga munosabatini, bo'layotgan u yoki bahsga bo'lgan munosabatlarini mana xotiradan o'tkazib turib aytaman, ularni bag'ri haqiqatan ham keng edi. Shu jumladan Naim Karimovning ham bag'ri nihoyatda keng edi. Dunyo qarash ham keng edi, haligi shu bilan birga ko'ngli ham keng edi. Shogirdlarga bo'lgan munosabatda, tadqiqotlarga bo'lgan munosabatda, hayotga bo'lgan munosabatda ana shunday bag'ri kenglikni, dunyo qarash kengligini his qilaman. Bu olim uchun yana bitta muhim xususiyatlardan biri. Bag'rida kengligi, dunyo qarashda kengligi bu olimning xulosalariga, xolis xulosalarga kelishiga, u yoki bu materialni, u yoki bu adabiy siymoni ko'nglidan itarmasdan, ko'kragidan itarmasdan ularni hammasini o'sha ilmiy tadqiqot obyektiga aylantirish uchun va xolis to'g'ri xulosalarga kelish uchun bu juda ham asqotadi. Akademik Naim Karimov 20-asr o'zbek adabiyotini o'rganish bo'yicha keng qamrovli fundamental tadqiqot va izlanishlar olib borib, ushbu yo'nalishda o'ziga xos maktab yaratdi. Xususan ma'rifatparvar jadidlarning hayoti va faoliyati 20-asr o'zbek adabiyotining atoqli namoyandalari ijodiga bag'ishlangan ko'plab monografiya va tadqiqotlari, ilmiy-ma'rifiy romanlar yaratdi. O'zbek adabiyotida ma'rifiy biografik roman janri matnshunoslik sohasi rivojida katta hissa qo'shdi. O'zbekistonda biror bir ko'zga ko'ringan adabiyotshunos yo'qki, Naim Karimovni ijodidan, u qoldirgan merosdan foydalanmagan bo'lsa. Ya'ni hammamiz ham ozmi, ko'pmi, kimdir bizga o'xshab yonida yurib, bitta bo'limda ishlab, har kuni ko'rishib, domladan ko'p narsa o'rgangan bo'lishi mumkin. Lekin kimdir faqat kitoblarini, domlani ko'rmasdan, faqat u qoldirgan merosni o'qib, unga izdoshlik qilib, undan o'rganib, adabiyotshunoslik masalalarini, adabiyotga qarash, biografik metod orqali u yoki bu siymoni tadqiq qilishni Naim akadan o'sha keragicha, o'ziga keragicha olgan bo'lishiga men ishonaman. Shu ma'noda o'sha mana maktab deyapsiz, maktab degan savolni qo'yyapsiz. Naim Karimovning maktabi mana shunday maktab. Domlani o'zi butun boshli bir maktab va uni izdoshlari, shogirdlari ana shu maktabni, maktabdan o'rganganlarini o'sha fanda, ijodda, ilmda tatbiq qilib, domlani ishini, u yoqib qoldirgan mayoqni o'chirmasdan olib kelishyapti. Naim aka o'zbek adabiyotini juda yaxshi tadqiqotchisi edi. Juda yaxshi tadqiqotchisi, umrini oxirigacha tadqiqotchi bo'lib qoldi. Ya'ni akademik odam, fan arbobi, fan doktori, professor va nihoyat akademik. Lekin umrini oxirigacha men bilaman, buni ko'pchilik kuzatgan, hammamiz bilamiz, domla tadqiqotchilikdan voz kechmagan. Tadqiqotchilik deymiz, mana yoshlar tadqiqotchi bo'ladi deymiz, yoshlar o'rganadi, tadqiq olib boradi. Yo'q, domla umrini oxirigacha yangi narsalarni oldi, yangi materiallarni oldi, arxiv bilan ishladi, o'sha yangi materiallar asosida tadqiqot olib bordi va buni o'sha natijalarni e'lon qilib bordi. Umrini oxirigacha ham doim kitoblari chiqib turdi. O'sha Usmon Nosir haqidagi ma'rifiy roman eng keyingi chiqqan romanlar. Undan oldin juda katta fundamental tadqiqot o'zbek adabiyoti manzaralarini, 20-asr o'zbek adabiyoti manzaralari degan. Bu darslik maqomidagi hammamiz uchun haliga yo'lchi yulduz bo'ladigan o'zbek adabiyotini tadqiqiga kirishgan har bitta tadqiqotchi uchun o'ziga yarasha dastur-ul amal bo'ladigan kitoblarni, darsliklarni, ma'rifiy romanlarni, ilmiy tadqiqotlarni, biografik ishlarini yozib qoldirdi. Domla nafaqat o'sha jadid adabiyotini tadqiqotchisi. Ayni paytda o'sha 20-asr adabiyotini to 70-chi yillargacha bo'lgan avlodini juda yaxshi bilimdoni ham edi. Shu bilan birga e'tibor bering, domla mumtoz adabiyotni, ko'hna turkiy adabiyotdan ham yaxshi xabardor edi. Bu narsa domlaga o'sha qiyos uchun qo'l kelar edi.
Shura davri adabiyoti bilan eng ko'p shug'ullangan bo'lsa, undan keyin jadid adabiyot bilan eng ko'p shug'ullangan bo'lsa, mana shu adabiyotni xulosalarini chiqarishda o'sha mumtoz adabiyotni, sharq adabiyotini, jahon adabiyotini, shu bilan birga ko'hna turkiy adabiyotni bilgani, ularda umumiy manzaralardan xabardor bo'lganligi bu yoqda asosiy mutaxassisligidagi xulosalar chiqarishda juda ham qo'l kelgan domla. Shuning uchun mana maktab deyapman-ku. Maktab degani u qoldirib mana bu maktab mana bu narsalarni o'rgansang bo'ldi emas. Domla nimalarga e'tibor berdi? Nimalarni bildi? Nimalarga qiziqdi va qanday ishladi degan savolni javobi bir maktab bo'ladi. Agar shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, domla ana shu umuman adabiyot haqidagi bizda tor mutaxassisligimiz bor va shu bilan birga keng mutaxassislik. Tor mutaxassisligimizda yaxshi bo'lishimiz shart. Bu biz bizga o'sha mutaxassisligimiz tomonidan shu shart qilib qo'yilgan. Bu bilishimiz shart bu. Lekin shu bilan birga o'sha tor mutaxassisligimiz, masalan, jadidchilik bir tor mutaxassislik. O'zbek sovet adabiyoti yana bitta tor mutaxassislik. Mustaqillik davri adabiyoti yana bitta tor mutaxassislik. Mumtoz adabiyot yana bitta tor mutaxassislik. Turkiy adabiyot yana bitta tor mutaxassislik. Ayni paytda bularda hammasidan xabardor bo'lishlik bu olimni kuchiga kuch qo'shadi, ilmiga ilm qo'shadi va xulosalarni pishiq puxta bo'lib chiqishiga yordam beradi. Shu ma'noda Naim aka ana shu ham tor mutaxassis sifatida juda kuchli mutaxassis edi. Ayni paytda tor mutaxassisligining atrofidagi o'sha o'zini sohasi bilan bog'liq bo'lgan kerakli miqdordagi ilmlarni hammasiga ega edi. 1990-yillarning boshidan boshlab Naim Karimov Shuro zamonasining ommaviy qatag'on bilan bog'liq adabiy jihatlarini o'rganishga, O'zbekiston adabiyoti tarixining hali o'qib ulgurilmagan sahifalarini tadqiq etishga harakat qiladi. 1991-yilning boshiga kelib esa ommaviy qatag'on qurboni bo'lgan jadid bobolarimiz Usmon Nosir, Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Behbudiy kabi buyuk shaxslar haqida hali ommaga oshkor etilmagan ma'lumotlarni o'rganib, adabiyot olamiga beradi. Va bu esa buyuk bobolarimizni adabiyotga qo'shgan hissasini, yangi jihatlarini tadqiq etish edi. Jadidlar haqida gapirganda, Naim aka yig'lab yuborganlar necha marta guvohi bo'lganman. Chunki haqiqatan ham o'zi jadidlar haqida gapirish o'zi yig'lash kerak. Chunki bu darajada dahshatli avlod fojiasi ko'rilgan emas. Bu darajada ki buning Naim akaning boyagi tasavvurini gapiryapman-da men. Jadidlar o'zbek xalqining bir necha yil izilgan va mustamlakaga tushgandan keyingi ko'tarilib chiqqan ziyolilar avlodi. Men buni bir chiqishimda aytdim, oltin avlodi. O'zbek xalqining oltin avlodi. Shu oltin avlod juvonmar qilindi. Mana shu juvonmar qilingan avlod har bir haqida Naim aka jiddi va Naim akaning maqollari oddiy adabiyotshunoslik maqolasi emas. Naim aka tarixchi sifatida yondashadi. Mana shu Naim Karim maktabining yana bitta xususiyati hozir yaxshi chiqib qoldi. U faqatgina adabiyotshunos emas, adabiyot tarixchisidan ham yuqoriroq. Balki haqiqiy tarixchi sifatida Naim akaning juda umrini katta qismi arxivlarda o'tgan. Masalan, Abdulla Qahhor haqida bir jiddiy maqolasi bor. Kitobida kirgan, u kishi Qahhorni qov deb o'qigan, ehtiyotkorlik. Abdulla Qahhor, o'sha Abdulla Qahhorning anovlarni bizda anovlarni ziyolarni sotib, uni o'qigan faktlar bilan e'lon qilganda, o'shani Naim aka aytib beradilar. Mana shu menga e'tirozlar bo'lganda, keyin bordim. Arxivda bir eski bir qari rus cholishlar ekan. Kirib ketdi, faktlarni oldi, kirib 1 soat, 2 soat ketdi. Qaytib kelib chiqib, "Всё верно. Hammasi to'g'ri." Demak, Naim aka har bir arxiv materiallarini bittama-bitta o'rganib chiqib yozgan. Shuning uchun ham jadidchilik haqida yozilgan Naim aka maqollari bu kelajakda, hozir ham va kelajakda ham juda jiddiy o'rganiladi va jiddiy bir faktlar jiddiy bir xizmat sanaladi. Naim Karimov tashabbusi bilan ma'rifat parvarlar jamiyati paydo bo'ldi 90-yillarda. Qatag'on qurbonlari muzeyi paydo bo'ldi. Ana o'shalarni boshida turib, aynan shu qatag'on qilinganlar, bu ijodkorlar faqatgina yozuvchi shoirlargina emas, bu hukumat arboblari bo'lgan boshqa umuman o'zbek xalqini gullari xalqimizni bugungi kunni shunday o'zini bir
orzularida ko'rib bilgani o'zlari ko'ra olmagan odamlarni xotiralarini tiklash yo'lida juda katta xizmat qildi. Endi Domla nafaqat O'zbekistondagi arxivlar, u paytda masalan milliy xavfsizlik xizmatini arxiviga kirish degan narsa shunchalar qiyin ediki, Naim Karimov mana shularga kirib ko'zini nurini to'kib bitta-bitta u paytdagi juda ko'p narsalar avval nimada arab alifbosida bo'lgan, undan keyin lotin yozuvida bo'lgan mana shularni hammasini Naim aka bitta-bitta o'rganib, qanchadan-qancha sud materiallari papka bo'lib yotgan hujjatlardan shu odamlarni hayotiga taalluqli bo'lgan qanchadan-qancha ma'lumotlarni yig'ib, qo'lidan kelgancha umri yetgancha o'shalarni tinmasdan hech bo'lmasa maqola qilib chiqarib qolay. Xalq bilsin shu odamlarni. Bizni o'zbekni ma'rifati uchun, madaniyati uchun, xalqimizni ertasi uchun kurashgandi shu odamlar, jonini bergandi shu odamlar deb ana o'shalarni xotirasini tiklashga qilgan xizmati Naim akaga qo'yilgan bitta haykal asl olganlar. Bu O'zbekistondagi turli nimalar arxivlardan tashqari Rossiyadagi arxivlarda, hatto bir viloyatlarga borib o'sha qatag'on qilinganlar nima qamalgan joylarga borib o'sha yerdagi turmalarni arxivlarigacha o'rgangan. O'shalarni o'rganib shunchalik bir savobli ish bo'ldiki, bu ana shu o'zbek jadid adabiyotini o'sha harakatni bizni xalqimizni buguni uchun xizmatini nimadan iborat bo'lgan degan narsani qator kitoblarda chiqardi. Qanchadan-qancha yuzlab maqolalar chiqdi ular haqida. Mana shuni o'zi demak bir eng katta xizmatlari va undan keyin 20-chi asr adabiyoti manzaralari degan juda katta bir kitob bor. Mana shu kitob birinchi kitobida mo'ljal bir nechta kitob qilishdi buni. Afsuski yana umrining bevafoligi qolganlari bo'lmay qoldi va o'sha birinchi kitobdan keyin shoshma. Men-ku bu kitoblarimni monografiya tarzida yozyapman. Bu ilm ahliga mo'ljallangan, tadqiqotchilarga mo'ljallangan. Lekin xalqqa bularni yetkazib berishni yo'lini qidirishimiz kerak. Oddiy kitobxon shuni qiziqib o'qisin. Va ma'rifiy romanlar yozdi qator. Bir qancha o'sha 20-chi asr boshlaridan keyingi davrgacha bo'lgan ijodkorlarni hayoti, ijodi haqida shunaqa bir go'zal narsalar yozdiki, Naim akaga beriladigan ta'rif bor. U kishini ko'pchilik olimlarning shoiri, shoirlarning olimi deb ta'riflaydi. Bejiz emas shu gap. U kishini sof ilmiy yo'nalishda yozgan asarni ham zerikmasdan mazza qilib o'qiysiz. Endi haligi ma'rifiy romanlar ketma-ket bir 10 dan ortiq bo'lib chiqdi bular. Ana o'shalar ayniqsa bu O'zbekistonning butun xalqiga, yoshlarimizga ayniqsa hoy, bizni bugungi kunimiz, erkimiz, ozodligimiz uchun kurashgan odamlar mana nimalar qilgan edi? Biz bularga munosib avlod bo'lish uchun nima qilishimiz kerak? Biz mana bugun mustaqillikka erishdik, go'yoki mustaqillikka osongina erishgandaymiz. Sovet hukumati degan bitta ota o'ldi, 15 ta bola yetim qoldi, hammasi aloyda bo'ldi, ketdi go'yoki bunda nazarimizda. Lekin mustaqillikka shunchaki osongina erishilgani yo'q aslida. Bu 90-91 yilda ehtimol qonlar to'kilmagandir. U yoqda 30-chi yillarda to'kilgan qonlarni ko'z oldimizga keltiraylik. O'sha paytdagi qurbon bo'lgan minglab xalqimizning eng mana-man degan gullarni ko'z oldimizga keltiraylik. Mana shular bo'yicha qilgan ishlar Naim Karimovni o'zbek jadid adabiyotini, umman jadid ma'rifatparvarligini va keyingi 20-chi asr adabiyotini o'ziga xosliklari, ularning bizni xalqimizni ma'naviy kamolotga yo'llash yo'lidagi xizmatlari nimada ekanligini ko'rsatib berish bilan belgilandi. Masalan, o'z vaqtida Naim Karimov mana mustaqillikgacha ham uni ijodi yaxshi bir ijod bo'lgan Oybek haqida, Hamid Olimjon haqida alohida kitoblari bor. Men nomzodlik dissertatsiyasi yozayotganimda shershunos sifatida o'sha Naim Karimovning ijodiga ham
tez-tez murojaat qilganman. O'sha nomzodlik dissertatsiyamda Naim akadan olgan uzuntilar, unga suyanganim, u bilan bahslashganim o'rinlar anchagina. Masalan, o'sha undoshlar alliteratsiyasiga e'tibor bergan. Hamid Olimjonning she'riyatini bu darajada xalqona bo'lishi, o'qilishi bilan yodlarda qolishi masallariga nima qilib e'tibor berib Naim Karib u yerdagi o'sha harflar alliteratsiyasi masalasiga, ya'ni bir-biriga jarangdorlik masallariga ham e'tibor bergan. Ya'ni shoir mana shu masallarga qadar e'tibor berganki, yozgan she'rlari o'quvchini nimasiga, qalbiga tez singib ketishini sabablarini mana shulardan bitta sabab sifatida ko'rsatgan. Yoki bo'lmasa umuman Naim Karifni nimasi tadqiqotchilik metodi biografik metodga suyanadi. Ya'ni masalan men ham ustozim kabi Oybek shunosman. Oybekning she'rlari to'g'risida nomzodlik dissertatsiyasi yozganman. Ana shunda juda ko'p o'rganganman, Domlaning ijodiga ham murojaat qilishga to'g'ri kelgan. Domla va undan keyingi boshqa kitoblarida ham biror bir ijodkorni o'rganar ekan, uni asarlarini o'rganar ekan, uni biografiyasi bilan, tarjimai holi bilan qiziqadi birinchi navbatda. Ya'ni fanda Saint-Beuf, fransuz adabiyotshunosi Saint-Beuf nomi bilan bog'liq biografik metod bor. Ana shu biografik metodga asos solgan olim, fransuz olimi. Domla aynan mana shu metoddan o'zini ijodi davomida juda ham ko'p foydalandi. Ya'ni biror bir ijodkorni ijodini, ma'lum bir she'rini nima qilar ekan? Masalan, Namatak degan she'rni olaylik. Oybekning Namatak degan juda go'zal she'ri bor. Bu nafaqat Oybekning go'zal she'ri, balki 20-asr o'zbek she'riyatining gul toshlaridan biri desa bo'ladi. Domla mana shu she'rni o'rganar ekan, Oybek qanday vaziyatda, qayerda yozdi degan savolga javob beradi va o'sha Chimyonda, o'sha ana shu yerda o'sha Pushkinni ijodini, o'sha merosini tarjima qilayotgan paytda ana shu Chimyon tog'larida yurganda ana shunday Namatakka duch kelib qoladi va bu shoirni ichidagi ana shu Namatak degan she'rni tug'ilishiga turtki beradi. Bu turtkilarni izlaydi. Yoki bo'lmasam Oybek domla o'sha Leningraddan kelib sil kasaliga uchrab o'sha Qrimda davolanayotgan paytda, o'sha dengizda suvni bo'yida yurgan paytdagi juda ham ko'plab suv bilan bog'liq, dengiz to'lqinlari bilan bog'liq she'rlarini aynan ana shunday biografik metod orqali Oybekni tarjimai holini tadqiq etib, mana shunday kayfiyatda, mana shunday vaziyatda bu she'rlar tug'ildi deya mana nima xulosalarini beradi. Demak, domla asosan eng ko'p murojaat qiladigan metodi bu biografik metod. Va mana shu metod orqali domla o'sha o'zini merosini asosiy qismini shu metodga suyangan holda taqdim qildi bizga. Olimning mustabid tuzum yillarda qatag'on etilgan fidoiy ziyolilarimizning ibratli hayoti va faoliyatini har tomonlama o'rganish, ularning ilmiy ma'rifiy merosini ommalashtirish borasidagi xizmatlari nafaqat yurtimizda, balki xorijiy mamlakatlar ilmiy jamoatchiligi tomonidan ham e'tirof etilgan edi. Naim Karimovni xalqaro maydonda ham yaxshi bilishardi. Bu yog'i o'sha Rossiya, Tatariston, u yog'i Turkiya, bu yog'i Ozarbayjon, qardosh turkiy xalqlar ilmida domlani juda yaxshi tanishardi. Masalan, men eslayman, mana Turkiyada Anqarada universitetda Savash Veli Yelok degan olim bor, professor. O'zbek adabiyotining yaqin do'sti. Tez-tez kelib turadi, bizning universitetlarimizda dars beradi. O'sha dastlab kelgan paytlarda o'sha yirik-yirik olimlardan, masalan, hali O'zbekistonga kelmasdan burun falon-falon olimlar bilan uchrashaman, shu masalalarda gaplashaman deb ko'ngliga tugib qo'ygan ekan. Uchrashgan 5-10 ta olimlar bilan uchrashganda, keyin kunlardan bir kun gapirib qoldi menga. Shu kelganimda shunday olimlarda u yerdan turib gigant olimlar, ulkan olimlar degan olimlarimiz bordi. Hammasi bilan gaplashdik. Gaplashdim. Haqiqatan ham shunday, lekin ularni orasida Naim Karimov hammasidan ham ulkanroq ekan. U nafaqat o'sha yozganlarida, matnlarida, ilmiy tadqiqotlarida, ayni paytda inson sifatida ham u bilan gaplashganimda bir ummonga duch kelganday bo'ldim. Va juda katta gigant olimga duch keldim.
degan e'tiroflarini men o'sha Savashbeyni o'z og'zidan eshitganman. Buni o'sha maqollarimda ham Naim aka haqidagi 75 yil, 85 yoshlarida, 90 yoshlarida yozgan o'sha e'tirof maqollarimda eslab o'tganman shu chet ellik olimni mana shu nimasini. Qolaversa o'sha chet elda turib, chet ellik olimlar o'zbek adabiyoti bilan qiziqqan, o'zbek adabiyoti to'g'risida tadqiqotlar olib borayotgan olimlar, 20-asr adabiyoti haqida tadqiqot olib borayotgan, ayniqsa jadid adabiyoti haqida tadqiqot olib borayotgan tadqiqotchilar, olimlar akademik Naim Karim merosini chetlab o'ta olmaydi. Birinchi navbatda keladigan o'sha ismlardan biri akademik Naim Karimovni merosi. U qoldirgan tadqiqotlar. Chunki biz ularning asarlarini ko'rganimizda mana konferensiyalarga taklif qilamiz, maqollar bilan ishtirok etishadi, ba'zan o'zlari kelib ishtirok etadi, ba'zan Zoom orqali, internet orqali ishtirok etadi. Shunda o'sha maqollardan ko'rinib turadiki, Naim Karimov asarlariga, uni fikrlariga suyanganligi, undan uzintilar olganligini biz guvohi bo'lamiz. Shu ma'noda Naim Karimov bemalol o'sha xalqaro miqyosdagi o'zbek olimi desek bo'ladi. Xalqaro miqyosga ko'tarila olgan o'zbek olimlarini avangardlardan biri, peshqadamlaridan biri deya olamiz. Naim Karimov maktabining bir tomchini gapirdi. Naim aka juda katta meros qoldirdi. Va o'zbek ilmida, o'zbek adabiyotida juda katta o'ringa ega bo'ldi. Oldingi ustozlarni hurmat qilgan holda men hammasi bizning buyuk ustozlarimiz o'sha Izzo Sulton deymiz, Matyoqubjonov, Ozod Sharofiddinov, Homil Yoqubovlar juda katta meros qoldi. Lekin Naim aka keyingi Naim aka umrini oxirigacha ishladi. Men bunday olimni boshqa men ko'rmaganman. Xabaringiz bo'lsa o'sha hozirgi Jadid gazetasi borgan joyda kommenti bo'lar. Umrini oxirigacha, oxirgi o'sha endi yiqilib ikkinchi, uchinchi infarkt olgandagicha ishxonada turdi. Shu ma'noda Naim Karim juda katta. Naim Karim maktabi, demak, bizning o'zbek adabiyotshunosligimizning bir oltin sahifalari bo'lib qoladi. Undan tashqari, men Naim Karimni 90 yilligida biz konferensiya o'tkizdik va kitob chiqardik. Shunda men patriarx degan maqolam bor o'sha yerda. Patriarx, ya'ni o'zbek adabiyotshunosligining buzrugi, otaxoni deganini, shu ma'noda bu juda birinchidan xursandman shularni o'qigan. Chunki Naim Karim ijodiga, ilmiy ijodiga qayta-qayta qaytish faqat o'zbek adabiyotshunosligi uchun faqat xizmat qiladi. 2023 yil 17-sentyabr O'zbekiston ilm fani og'ir judolikka uchradi. Buyuk olim, o'ziga xos insoniy fazilatlarga ega bo'lgan inson Naim Fotihovich Karimov 91 yoshida bizni tark etdi. Ustoz bilan so'nggi uchrashuvimizda sizga uzoq umr tilaymiz deganimda, biz yashaguvchi umrimizni yashab bo'ldik, qolganini siz yoshlar davom ettirasiz degan edilar. Bu so'nggi uchrashuvimiz ekanligini anglamaganman. Ammo bugun ustoz ularning hayot yo'li haqida o'qib, o'rganib, shogirdlar fikrini tinglay turib, chindan ham yonimizdagi har bir inson g'animat ekanligini anglamoqdamiz. Naim Karimov xotirasi har bir shogirdi qalbida, o'zbek adabiyotini sevgan har bir inson qalbida mangu yashaydi. Fan va tarix ko'rsatuvining keyingi sonlarida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.